omad yor bo'lishini tilashadi. Navbatdagi nomani bizga Qashqadaryo viloyatining G'uzor tumani Chanoq mahallasi Navbahor ko'chasi 24-chi uyda yashovchi yo'llagan. Otalar duosi doimo ijobatdir. Kun kelib o'g'lim Obajon ham el yurt xizmatiga labbay javob beradigan inson bo'lib kamolga yetsin deb niyat qilamiz deyilgan. Tug'ilgan kun sohibini Salim aka bilan birga onasi Xolida opa, singlisi Sadoqat, kuyovi Ravshanjon, ukalari Mirjalol, Og'abek jiyani Anvarbek, ammasi Xolida, kelinoyisi Zarifalar nomidan qaynonasi Dilorom opa ham tabriklab, unga uzoq umr, sog'lik, salomatlik, oilaviy baxt, saodat tilashmoqda. Albatta biz ham tavallud ayyomi sohibi, sohibalarini chin dildan muborakbod uchun yo'llaymiz. Marhamat. Aman yarın aman yarın.